Bu oyda boshida olingan primerni 15 kunlik savdosi bu. 2 millioncha pul bor bu yerda hali. Davra obunachilar oldida va'dangizni bajarasizmi? Albatta nimaga aka? Xo'sh, qani buni bitta isbotlab bering. Mana shuni olib turamiz. Cho'chib qo'ygan edik 9-yanvarda. Birdan savdosini ham ko'rsatib ketaylik. Aka ko'p, bu sopqa ko'p aka. Bu oyda boshida olingan primerni 15 kunlik 2 savdosi bu. millioncha pul bor bu yerda hali. Aha, bugun 15-mart ekan, 15 kunlik savdosi. Primer 2 million atrofida. Xo'sh, biz nimaga ko'rsatmoqchimiz? 9-yanvarda biz ko'chikni o'rnatgandik nol holatda. Hozir 15-mart primerning hozir 100 kilovati 80 watt ishlatibdi. Primer 2 oy bir haftalab bo'ldi qo'yilganiga. Shu davr davomida 100 kilovat elektr energiyasi ishlatibdi. Buni agarda kunlikka hisoblaydigan bo'lsak, plus o'zdan hisoblab olasizlar, kunlik qancha ishlatganligini. Primer 100 minglik 2,5 oyda ishlatgan elektr energiyasiga yuridik shaxslarga 1000 so'mdan ishlatiladi, bilasizlar. Davra, endi va'dangizni bajaring. Yana bitta men nima deb aksiya deb ketaman. Agar shuni to'ppa-to'g'ri tiyinligida to'ppa-to'g'ri hisoblansa, men o'zim kartasiga 100 ming o'tkazib beraman. Xo'p, va'dani bajaring. Aytganda shapkani otaman, menga kerak emas. Yomon bo'ldi endi.